Farmatsevtika tarmog'ining rivoji ham ilm-fan yutuqlarini amaliyotga izchil tatbiq etish jarayonlari bilan bevosita bog'liq. Mamlakatimizda ushbu tarmoqni rivojlantirish uchun xorijiy va mahalliy investitsiyalar ham jalb etilmoqda. Toshkent viloyati hududida joylashgan Parkent Farm erkin iqtisodiy zonasida amalga oshirilayotgan loyihaga ko'ra, import o'rnini bosuvchi dori vositalari ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Eng muhimi, yangi korxona faoliyatining birinchi bosqichida 300 taga yaqin ish o'rni yaratildi. Flakonlarda inyeksion leofil kukun va suyuqlik ko'rinishidagi ishlatishga tayyor shpris ruchkalardagi dori vositalari ishlab chiqarish loyihasi doirasida mazkur korxona katta quvvatga egaligi bilan ahamiyatli deyildi dastlab uning ochilish marosimida. Bu yerda yangi turdagi innovatsion va murakkab texnologik jarayonlik investitsion loyiha doirasida vaksina va boshqa dori vositalari ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan. Hududdan 3,2 gektar yer maydoni ajratilgan. 2 yilga borar bormas muddatda bitkazildi bu qurilish. Xabarlar bor, pandemiya murakkab juda jarayon bo'ldi, lekin shunga qaramasdan davlatimiz rahbariyati tomonidan shu yordamlar bo'ldi, mablag'lar ajratilgan, eksport mo'ljallangan 11 ta davlat bilan yo'lga qo'yilgan. Albatta, birinchi o'rinda Toshkent viloyatida shu Parkent tumani aholisini ish bilan ta'minlash, yana 2 ta korxona qurish rejamizga kiritilgan. Yangi loyiha xorijiy konsultantlar bilan birgalikda xalqaro standartlarga mos ravishda ishlab chiqildi. Texnologik va yordamchi uskunalar AQSh, Shvetsariya, Germaniya, Xitoy va Hindistondan keltirildi. O'rnatilgan tizimlar, uskunalar va jarayonlar muvaffaqiyatli bo'ldi. Loyiha 508 million AQSh dollaridan ortiq miqdorda import o'rnini bosishni ta'minlaydi. Korxonaning yillik loyiha quvvati 14 million dona oldindan to'ldirilgan shpris insulin ruchkalari va 20 million dona flakonlar ishlab chiqarish quvvatiga ega. Eksport hajmi yiliga 6 million AQSh dollarini, shu kungacha kiritilgan investitsiyalar miqdori esa 15.8 million AQSh dollarini tashkil etmoqda. Korxonaning o'z oldiga farmakologik guruhlar bo'yicha vaksinalar va preparatlarni ishlab chiqarish bo'yicha belgilangan rejasi ham katta. Unga ko'ra COVID-19 ga va grippga qarshi vaksinalar, yallig'lanishga qarshi dorilar va vitamin preparatlar ishlab chiqiladi. Davlat dasturiga muvofiq bu farm zonalarini tashkil qilinishi albatta O'zbekistonni farmatsevtika sanoatini rivojlantirishda, farmatsevtika mahsulotlarini importini qisqartirish, mahsulotlarni mahalliylashtirish orqali aholimizga sifatli bo'lgan dori mahsulotlarini yetishtirib berishga qaratilgan siyosat bo'ldi. Demak, aynan mana shu yerda qadoqlash bo'limida barcha mahsulotlar, ya'ni shpritslar, dori-darmonlar maxsus qadoqlanadi va eksport uchun, mahalliy bozor uchun tayyorlanadi.